hamma jamoada xos axillik yo'q, Tokioda natija qila olmaydi, Riodagini qaytara olmaydi deb. Bunga qanaqa munosabat bildirasiz? Shahram G'iyosov bormi hozir tarkibimizda? Oramizda bormi? Yo'q, u bilmaydi biz qandaymizni, u qanday biladi? Agar biz oramizda bo'lib turib, shu gapni aytganda men unga fikr bildirardim. Bu men uchun ahamiyatli bo'ldi. Chunki u bizning oramizda yo'q, bizning oilamizda yo'q. Biz oilamizda ichida bo'lganda, shu gaplarni muhokama qilsak bo'ladi. Bu gaplarga men e'tibor berganman.